Mana birinchi olgan xaridorlarimizni ukalari, oshnog'anlari ko'pchilik uje yana kelib bu mashinani sotib olishyapti. Batareyaga 1 yilga yetmaydi. Batareya juda ham qimmat, servis center yo'q. Bu davlat tomonidan hozir elektromobil olib kirishda rastamoshkani to'lovlarni yo'q qilishgan. Uzoq yo'lga chiqqanimda ko'chada qolib ketamanmi, zaryadkam o'chib qolsa nima qilaman? Har 100-150 kilometrda zaryadni stansiya bo'ladi. Siz elektromobil sotib olgan bo'lsangiz, qanchadir miqdorini davlat o'z to'lab beradi. Mashinamiz model Xpeng G3. Birinchi model 2019-yil chiqqan. Oddiy DVS mashinalarga qaraganda buni qizdirish kerak yo'q, umuman shart yo'q. Faqat salonda o'zingizga komfortli temperaturada qo'ysangiz bo'ldi. Assalomu alaykum. Jahon avtomobil sanoatida elektromobil o'z o'rnini kengaytirib boryapti. Kun sayin elektromobillarga bo'lgan talab oshib bormoqda. Ularning afzalligi jihati nimada? Talab qanday? Shu kabi savollarga biz bugun O'zbekistondagi yagona bo'lgan Megawatt Motors kompaniyasiga tashrif buyurdik. Aynan avtosalonda va ularning mutaxassislari ishtirokida umuman elektromobillar haqida video sayohat qilamiz. Elektromobillar qachondan boshlab ishlab chiqarila boshlagan? Birinchi elektromobillar prototipi 18 asr oxirlarida paydo bo'lish boshlagan. Texnologiyasi yaxshi rivojlanmagan bo'lgan va narxlar qimmat sabab bo'lgani uchun o'sha paytda rivojlanish to'xtab qolgan. Elektromobillarni keyinchalik uje rivojlantirish shu 60-70 yillarda rivojlanish o'ylab ko'rish boshlashgan o'sha odamlar, klimat o'zgarishi bo'yicha, benzin narxlari oshishi bo'yicha asosan mana shu 21 asrda shu 20 yil periodini takoy tochka desa ham bo'ladi. Shundan uje juda ham rivojlanish kuchayib ketdi, chunki juda ham kompaniyalar ko'payib ketdi. Texnologiya hamma har xil yo'nalishda texnologiya rivojlantiryapti. Elektromobil sohasi bo'yicha kimdir batareya rivojlantiradi, kimdir avtopilot tizimasini rivojlantiradi. Bora-bora bu narsa uje rivojlanib ketaveradi. Hozirgi kunda elektromobillar ishlab chiqaruvchi yetakchi mamlakatlar va kompaniyalar haqida ma'lumot bering. Dunyoda ko'pchilik elektromobilchi Tesla kompaniyasi taniydi. Bu amerikanskiy kompaniya, birinchi elektromobillarni massiv ishlab chiqarish boshlagan kompaniya desa ham bo'ladi. Texnologiyasini juda ham yaxshi rivojlantirishgan. Ular faqat elektromobillar shug'ullanganligi uchun investitsiya, asosiy investitsiya faqat elektromobil sohasiga rivojlantirishga kiritilgan. Ulardan keyin hozir Xitoyda juda ham elektromobil rivojlanishi kuchayib ketgan. Juda ham katta gigant kompaniyalar elektromobil kompaniyalarga investitsiya tikyapti. Alibaba kompaniyasi misol uchun va boshqa kompaniyalar investitsiyani faqat elektromobil kompaniyalarga tikishyapti. Texnologiyani rivojlantirish uchun. Chunki hamma biladi, shu ayniqsa Xitoyda nimaga bu narsa rivojlanib ketdi. Xitoy bilsangiz ishlab chiqaruvchi davlat, shuning uchun ekologiya juda ham zararlangan, juda ham shu narsaga muhtoj bo'lib qolishgan. Shuning uchun bu davlat tomonidan talab, birinchidan, shu 2030 yildan keyin benzinli DVS-li mashina sotish to'xtatiladi. Shuning uchun hamma uje bilyapti, benzinli mashina kelajagi yo'q. Shuning uchun elektromobilni hozirdan investitsiya kiritib, bu narsani rivojlantirish boshlangan. Shuning uchun
Xitoyda hozir yetakchi bo'lib Xitoy manimcha oldinga chiqib ketadi. O'zbekistonda elektromobillar qachondan boshlab paydo bo'la boshladi? Elektromobillar O'zbekistonda oldindan kirib kelish boshlagan. O'sha Amerikadan boshqa ko'rgan odamlar, haydab ko'rgan odamlar o'zi olib kirib, o'ziga olib kirib kishgan. Goskomstat statistikasi bo'yicha 2018-yilda 13 ta elektromobil o'qirilgan bo'lsa, 2019-yil 39 ta elektromobil o'qirilgan, 2020-yil 150 taga yaqin elektromobil o'qirilgan. Biz uje rivojlanish shu 2020-yildan deb aytsa ham bo'ladi O'zbekiston. Nimaga 2020-yil o'sish ko'paydi? Chunki bizga kompaniya ochildi, o'shandan o'sha rivojlanish o'shandan boshlandi desa ham bo'ladi. Chunki undan oldin professional elektromobil o'qirish bo'lmagan kompaniyalar bo'lmagan. Biz o'qirish boshladik, mana shundan keyin sekin-sekin odamlar uje ancha elektromobil tushunchasi uje ancha bor, chunki kelib ko'rishyapti, haydab ko'rishyapti, ushlab ko'rishyapti, nimaligini bilishyapti. Undan oldin ko'pchilik faqat nima deydi, stereotip bilan yashaydi elektromobil bo'yicha, то есть то, что batareyaga 1 yilga yetmaydi, batareya juda ham qimmat, servis center yo'q. То есть bir umuman bir kelajakda o'ylab ko'rishmayapti, kelajakda shu elektromobil yuramiz. Va kelib mashinalar sifatini ko'rib, haydab ko'rib, masalan garantiya olib, metro servis centerlarimizni ko'rib, shuni ko'rgandan keyin odamlar uje ancha fikr o'zgarib, elektromobil olish uje ko'paydi. Megawatt Motors qachondan boshlab O'zbekistonda o'z faoliyatini boshladi? Megawatt Motors ofitsial avtosalon ochilgani bu 2020-yil may oyida ochilgan. Lekin biz 2018-yildan beri bu loyihani marketing analizlari bo'yicha, bozor o'rganish bo'yicha va Xitoy, Ukraina, Yevropa davlatlariga borib, elektromobil rivojlanishini ko'rib, kuzatib, o'rganib, shunga ancha vaqt ketgan. Уже 2019-yildan beri mashinalar olib kelib, oz miqdorda olib kelib, shu yaqin tanishlarimizga, boshqa odamlarga ko'rsatib, ularni o'tzifini olib, shu narsadan boshlangan. Noofitsial avtosalonimiz may oyidan ishlash boshlagan. Keling, uni salondagi elektromobillardan birini bir tanishtirib, hammasini afzalliklarini ko'rsatib ketamiz. Ko'rib turgan modelimiz Xpeng kompaniyasining G3 modeli. Xpeng yoki Xiaopeng Motors 2014-yilda asos solingan. G3 modeli birinchi model 2018-yilda sotuv boshlangan. Bu ko'rib turgan komplektatsiyamiz Xpeng G3 520i premium komplektatsiyasida. To'g'ri, bir zaryadda 520 km yo'l bosib o'ta oladi. 66,5 kWh'lik batareya bor. 200 ta ot kuchiga ega elektrodvigatel va 300 Nm kuchli moment bera oladi. 0 dan 100 gacha bu mashina 8 sekundda chiqa oladi. Uyda domashniy zaryadkada bu mashina 9-9,5 soatda 0 dan 100% gacha to'ladi. Ko'pchilik bu mashina O'zbekiston juda ham mashhur, ko'pchilik X modeldan bu mashinani juda yaxshi tanishadi. Polnosi svetodiodni optika, formalari уже hozir ko'pchilik elektromobillar такой minimalistik stilda, futuristik stilda chiqyapti, то есть hech qanaqa ortiqcha detallar yo'q o'zida. Bu mashinaning bir eng qiziq tarafi ko'rib turgan bo'lsangiz, 1.9 kvadrat metrli lobovoy oyna, juda ham ichkaridan hozir o'tirganingizni ko'ramiz, umuman boshqacha ashushini beradi. Bu komplektatsiyasi tepasida 360 gradus aylanadigan kamerasi bor. То есть полный atrof muhiti video yoki foto qilib olib ketsa bo'ladi. Bu tashqari turgan bo'lsangiz, jest orqali boshqarsiz ham bo'ladi.
Mashinamiz model Xpeng G3. Birinchi model 2019-yil chiqqan. Keyin 20-yil bo'lib obnovlenniy bo'lib chiqqan. Bu mashinada 4 xil rejim bor. O'zi elektromobillarda faqat bitta rejim bo'lmaydi. 2-3 xil rejim bo'ladi. Ya obязательно ekonom rejimi bo'ladi. Shu kimgadir zapas xodi yetmay qolsa yoki uzoqroq yo'lga borsa, chiqsa ekonom rejimini yoqib olib zapas xodasi ko'payadi ekonom rejimida. И шу разгон, мощность, кондиционер ишлашлари ҳам шунга яраша пасаяди. Электромобил биринчидан бошлайдиган бўлсак, энг керакли нарса, у халқга керакли нарса бўлса ҳам, машинаси йўқ халқга ҳам, табиатга зиён йўқ буни. Выхлопной газ деган нарса бўлмайди унда, умуман тутун йўқ. И фақат токда ишлайди. Полноценный электромобил. Бу биринчи, икинчисидан oddiy DVS mashinalarga qaraganda buni qizdirish kerak yo'q, umuman shart yo'q. Faqat salonda o'zingizga komfortni temperaturada qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni qishki kunida yarim soat zavod qilib tursin, qizib olsin deydigan narsalar yo'q bunda. Bu o'zini kerakli payt qizitib oladi, kerakli payt sovutib oladi akkumulyatorning batareyasini. Dalishga keladigan bo'lsak, elektromobilda ekonomichnost bu benzinga qaraganda 10 dan ham baland barobar arzonroq, metanga qaraganda bir 4-5 barobar arzonroq. Bunda o'chirda turmaysiz. Ya'ni uyingizda zaryadka qo'yasiz. Elektromobil uchun shaharda yursangiz, shaharda yurmasangiz ham srednim bir 7-8 soat inson uxlaydigan bo'lsa, mashinaga zaryad olish uchun bu bemalol yetadi. To'g'risiz, kechqurun keldingiz, zaryadka qo'ydingiz. Choy poyiz ichdingiz, uxladingiz, ertalab turdingiz, nonushta qildingiz, chiqqunizcha mashinangiz 100% ga yaqin zaryad olib bo'lgan bo'ladi. Birargilari uje 3-4 soatda ham 100 bo'ladi. Bunda 100% bo'lishini kutishingiz shart yo'q. Elektromobil to'lgandan keyin 100% bo'lgandan keyin umuman 1 kilovat energiya ham lishni qabul qilmaydi. To'lgandan keyin to'g'ris tok deb priyomini to'xtatib qo'yadi o'zi. Dalish keladigan bo'lsak, texnik obslujvaniya to'g'ris, mashina buzilib netib qolsa, qanaqadir nima problemalari chiqadigan bo'lsa, elektromobilda hammasida kichkina chipga o'xshagan narsa bo'ladi, miyasi desak ham bo'ladi. Shu narsaga u yoziladi. To'g'ris, qayerini noqulay o'zini his qilsa, og'rigan joyini bemalol bu kompyuterda, diagnostik kompyuterda chiqarib beradi. Bir haftaga qo'yib ketding, tekshiringlar deydigan narsa bo'lmaydi. Kelishi bilan uje ustamiz qayerda nima problema borligini bilib oladi. Shunga qarab buni texnik obslujvaniyasi ham nafaqat narxida yanada vaqtida tezroq. Servis nimalarini ustalari hozirgi kunda Xitoyga umuman kirib bo'lmaydi. Misol uchun video sifat bilan hamma o'tyapti. Tushunmaydigan narsani o'rganilyapti video orqali. Tushunadigan narsani uje 1 yildan oshganmiz kompaniyamizga 2 yilga yaqin bo'lgan. Bunda DTP bo'lmaydigan narsa atak rasxodni oddiy xadavoy nimalarini uje o'tib chiqqan bolalar. Obязательно Xitoy ochilgandan keyin yo'q, Xitoy tarafdan injener keladi bu yerga yoki biz tarafdan bizni bolalar borib o'qib keladi. Biz taraflama rivojlantirish ishlari shu iloji boricha xalqqa to'g'ri keladigan narxda elektromobil olib kelish nimasidamiz. Средний статистический qarasangiz, bir 15 mingdan 25 ming dollargacha mashina O'zbekistonda yaxshi sotiladi. Undan nimasi qimmatroq bo'ladi, unga yarasha klientlari ham kamroq bo'ladi narginga qaraganda. Shunga nafaqat mashinani sotish, yanada birinchi o'chir zaryadga qo'ymoqdamiz. Faqat shahar ichida emas, butun O'zbekiston Respublika ichida elektromobilda sayohat qilgani bizdan olgan klientlarga, bizdan olmagan любой elektromobil odamga qulay bo'lish uchun. Undan keyingi savol уже сразу техническое обслуживание. Uni qo'ldan kelgancha faqat biz klientlarga emas, boshqalarga ham nima qilib beramiz? Usluga ko'rsatamiz. Dalish ketadigan bo'lsa, уже дальнейший buni nimasi уже tuning. Bizni xalqimizda ko'p nima qilinadigan narsa mashinani bezash, ichini, tashini. Shunga ham qarab boramiz, xudo xolasa. И bizda qanaqa strategiya? Bizda siz masalan klientga sotib, shun bilan klient bilan aloqa uzishda emas.
2 yil 3 yil o'tgandan keyin elektromobil ham bora-bora как telefonni siklga borib, telefon 1 yil 2 yildan keyin almashtirish kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ham bir 4-5 yildan keyin almashtiradigan nimaga tushib qoladi. И, конечно, shunga biz xudo xolasa trading uslugani rivojlantiramiz. То есть siz bizdan sotib oldingiz, 2-3 yildan keyin yangi mashina xarid qilmoqchisiz, eski mashinangizni mo'jallashadi, qaysi narxga to'g'ri kelsa kelishgandan keyin ustiga doplata qilib salondan yangi mashinani haydab chiqib ketsangiz bo'ladi. O'zimiz taraflama hali leasing nimasi, rassrochka nimasi o'ylab topilmadi, sababi u narsaga bizga bor, bizda 100% li investitsiya ketadi. Ya'ni bitta mashinani sotganimizdan keyin uni o'rniga yangi mashina olib kelishimiz kerak. Qisqasini aytganda, O'zbekistonda elektromobilni ko'paytirish nimasidamiz. Hozir 2-3tasiga rassrochka bergandan keyin уже investitsiya ham investitsionniy obyomimiz kamayib qolishi mumkin. Shunda biz nafaqat mashina hamda zaryadga qo'yapmiz. U zaryadkalar bizga to'g'risi foyda bermaydi. To'g'ri, sotilishga foyda beradi, klientlarga foyda beradi, lekin zaryadga qo'yishimiz shart. Zaryadni ustroz. Gazni to'g'ri qo'yib yuborsangiz-da, o'zini to'xtatadi. И bu hozir средний уровень, высокий уровеньда undan ham tezroq to'xtatadi. Buni hisobiga siz masalan, уже 15-20 metrdan svetofor qizil yonsa gazni qo'yib yuborishga o'rganasiz, 1-2 haftadan keyin уже haydaganingizdan keyin. И лишний раз тормоз bosmaysiz. Bu degani mashinada ketadigan tormozniy kolodka ham расходник. Ancha ko'p ketadi elektromobilda. Masalan, любой boshqa benzin mashinada gazni qo'yib yuborsangiz, xolostoy xodi bor, majburiy tormoz bosish shart. O'zini o'zi mashina to'xtatmaydi. Bu ham nafaqat shaharda yurgan, ham pastlikka, masalan, tepalikdan pastlikka yurganingizda umuman energiya rasxod qilmaydi. Donlardan tushganda bu o'zini zaryadga qilib tushadi naqarot. Sport rejimdami hozir? Da. Sport rejimda ko'rib turganingizdek 138 km yana yurib beraman deyapti. Sport rejimda ko'proq anaqa qiladi. Ko'proq potrebleniya qiladi, sababi ot kuchi polnostyu yoqiladi bunda. Bunda sport, ekonom, standart, yanada 4-chi rejimi komfort rejimi bor. Komfort rejimida nima ustunligi bor? Komfort rejimi, masalan, pedalni bosishingizga qarab o'zi avtomatik sport rejimiga o'tib ketadi. И yurishingizga qarab, nimaga qarab? Да, sizni chustvit qiladi, shunga qarab yo rasxodni ko'paytiradi, skorost qo'shib beradi. Yo skorostni kamaytirib, rasxodni kamaytirib beradi, da. Standart bu? Standart bu обычный режим, то есть bossangiz rasxodi ko'payadi, bosmasangiz rasxod средний ketadi. Ekonomiya yoqib qo'yib bossa ham bo'lar ekan deysizmi? Bo'ladi, bo'ladi, lekin sportchalik unchalik effekt bermaydi. Razgoni slabirlashadi. И yana buni ustunligi oddiy benzin mashinasida masalan razgonda oladigan bo'lsa, bunda 200 taga yaqin ot kuchi bor. Masalan, bu 250-300 taga yaqin ot kuchi bor mashinani ham razgondan olishi mumkin. Nima sabab? Sabab любой DVS mashinada gazni bosganingizda mashina qanaqadir millisekund yoki 1-2 sekund razgon olish kerak, оборот olish kerak dvigatel. Bunda momentalni razgon beradi. Shuni hisobiga bu razgon bo'yicha ustunlik. Yetakchisi ham bo'ladi. Da. Buni hamma oynalar mana qoraytirilgan emas kecha. Da. Bu O'zbekiston standartiga to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Bu zavoddan chiqishdan oldin o'zi standart, har xil standartga qarab shu narsa chiqadi. Zavodda zatimnonni bu masalan plyonka emas. O'zi qora ayni. Qat to'lasharganda skorost ko'tarilgan sari. Sababi sport rejimda reski поворот mashinani kontrolini ham yo'qotadi. Avtomobillar haqida atroflicha ma'lumotga ega bo'ldik. Uning afzallik jihatlari va ekologiyaga ijobiy ta'siri haqida ham bildik. Lekin nima sababdan O'zbekistonda ushbu avtomobillarni sotib olishga bo'lgan talab yuqori emas? Shu haqida to'xtalib o'tsangiz yoki uni umuman sotib olish bo'yicha qandaydir to'siqlar bormi? Uni olib kelish bo'yicha to'siqlar bormi? Shu haqida gapirib bering. To'siqlar yo'q. Hozircha
No, devlet tomonidan hozir elektromobil olib kirishda rasta mo'shgani to'lovlarni yo'q qilishgan. Odamlarning fikri bor, stereotipi ko'pchilik stereotipi bor, to что elektromobil batareyaga 1 yil yoki 2 yilda уже yomon bo'lib qoladi, batareya qimmat turadi. Yoki servis center yo'q, ustalari yo'q. Ertaga olsam buzilib qolsa zapchasi yo'q. Shunga o'xshagan juda ham ko'p fikrlari bor odamlarda. No Megawatt Motors nimaga bizi? To'g'ri, Megawatt Motorsda уже bizi zapchas har bir olib kirayotgan modelimizga skladda zapchaslarimiz bor. Mutaxassislarni Xitoyga jo'natib, yoki Xitoylik mutaxassislarni hozir olib kelishga harakat qilamiz. Bu yerda har bir mashina bo'yicha bizga servisini o'rgatish bo'yicha rivojlanamiz. Yana ko'pchilik odamlarda qo'rquv bor, asosan uzoq yo'lga chiqqanimda ko'chada qolib ketamanmi, yoki zaryadkam o'chib qolsa nima qilaman, ko'p zaryad 10 soat zaryadga turamanmi, degan tushuncha bor, qo'rquv bor. Bizi yana 2-napralenamiz Megawatt Energy, bu elektromobil, bistri elektromobil zaryadni stansiyalarni rivojlantirish bo'yicha hozir shug'ullanamiz. Uje Samarqand viloyati, Qarshida, Qashqadaryo viloyatida, yaqinda Buxoro viloyatida hammada zaryadga qo'yib chiqamiz. To'g'ri, har 100-150 kilometrda zaryadni stansiya bo'ladi. To'g'ri, uzoq yo'lga ketayotgan odam o'ziga qulay joyda to'xtab, 1 soat, 1 yarim soatda zaryadga turib, o'zining mashinasini zaryadlab ketsa bo'ladi. Ikkinchi qo'rquv bo'yicha edi. Yana ko'pchilik hali sinalmagan deb balkim o'ylaydimi bu narsani, lekin mana birinchi uje olgan xaridorlarimizni uje aka-ukalari, oshna-og'aynilari ko'pchilik uje yana kelib uje bu mashinani sotib olishyapti, elektromobillarni. Hozir asosan shu tanishlari orqali sotamiz. To'g'risi haydab ko'rgan odamni opti orqali odamlar eshitib uje haydasa bo'lar ekan, zapchaslar bor ekan, servisi bor ekan, ustaxonalari bor ekan deb o'sha mashinani sekin-sekin olishyapti. Babirga ham ko'pchilikda shu stereotiplar qolib ketgan. Elektromobilni sotib olgandan keyin uni rasmiylashtirish jarayoni qanday kechadi? Biz shu spravka orqali mashinani egasiga beramiz. Ular GAI orqali registratsiyaga qo'yiladi. 2020 yilning oxir dekabr oyida Vazirlar Mahkamasining qarori bor. Bu qarorda uje aytilgan to'g'ri elektromobillar registratsiya qilishda to'lovlarni bekor qilishni o'ylab ko'rishlik kerak bo'lgan, lekin orada uje 8 oy vaqt o'tdi. Hali hech qanaqa bu bo'yicha ma'lumot berilgani yo'q. 3% darajali fond bormi yoki yo'qmi va boshqa to'lovlar bekor qilinadimi yoki yo'qmi degan hali hech kimdan hech qanday eshitilmadi. O'ylaymizki, tez orada shu davlatimiz, boshqa shu tegishli idoralar bu savolni tezroq ko'rib chiqib, elektromobil olmoqchi odamlarga yanada bir plus bo'ladi, to'g'ri, shu to'lovlar kamroq bo'lganda. Boshqa rivojlanayotgan elektromobil sohasi rivojlanayotgan davlatlarni o'pitini olgan bo'lsa, misol uchun Xitoy davlati. Davlat bo'yicha zaryadni stansiya rivojlantirish bo'yicha pul tikadi. Odamlar elektromobil olishida subsidiya beradi. Siz elektromobil sotib olgan bo'lsangiz, qanchadir miqdorini davlat o'z to'lab beradi. Va shu registratsiyalardan ozod etilgan, har xil to'lovlardan ozod etilgan, bir xil shaharlarda parkovkalar tekin, sentrda yursa bo'ladi, to'g'ri, ular shovqinsiz, zararli gazni chiqarmaydi. Shunga o'xshagan imtiyozlar berilgan. Endi elektromobil rivojlanishida asosiy turtki bo'lgan bu davlatni biz hisoblaymiz, chunki davlat bu narsaga qattiq kirishadigan bo'lmasa, yordam beray, bizga o'xshagan kompaniyalarga yordam berish bermasa, bu rivojlanish juda sekin bo'lib ketadi. Singa davlatlar ichida Ukraina elektromobil sohasi ancha rivojlangan, chunki yetti davlat tomonidan imtiyozlari yaxshi berilyapti. Bu narsaga turtki, to'g'ri, elektromobil rivojlanishiga juda ham ko'p davlat hissa qo'shyapti. Umid qilamizki, bizani kelajakdagi hozirgi proyektlarimizga davlat yoki boshqa kompaniyalar tomonidan qanaqadir partnyorlar orqali ishlashga biz har doim tayyormiz.